bizda mana bu demak sferik idishning ichida ikki butun o'ndan bir kilogram gazlar aralashmasi berilgan ha ikki butun o'ndan bir kilogram ushbu idishdagi temperatura nol gradus selsiy va idishning hajmi to'rt metr kub gazlar aralashmasi 3 xil gazdan iborat ularning tarkibida kislorod vodorod va azot bor men ularni o'zlariga mos rangda belgilab qo'ydim va gazlar aralashmasining massa tarkibi bor mana bu amega menda massa ulushi demak kislorodning massa ulushi 30.48%, butun qirq sakkiz foiz vodorodning massa ulushi ikki butun sakson olti foiz va azotning massa ulushi oltmish mening maqsadim ushbu masalada idishdagi I'd jami bosim va har bir gazning kislorodning ham vodorodning ham azotning ham portsial bosimlarini hisoblash keling buning uchun men gazlar aralashmasidagi har bir gazning molini hisoblab chiqaman ya'ni kislorodning mo'lini vodorodning mo'lini va azotning molini shunday qilib men gazlar aralashmasidagi jami moddalarning molini topgandan keyin idishdagi umumiy bosimni hisoblash imkoniyati paydo bo'ladi keling kislorodning molini hisoblashdan boshlaylik gazlar aralashmasi tarkibida 2.1 kg jami modda bo'lsa kilogramni men grammga o'tkazib olaman mana bu yerda kilogramni grammga o'tkazsam bilamanki 1 kg bu 1000 gramm demak kilogramdan gramga o'tish uchun 2.1 ni 1000 ga ko'paytiraman natijada menda 2100 ming gram modda kelib chiqadi demak gazlar aralashmasining jami massasi ikki ming bir yuz gram uning tarkibida o'ttiz butun qirq sakkiz foiz kislorod bor men biroz pastroqda kislorodning massasini hisoblayman biroz pastroqda keling o'ziga mos rangda kislorodning massasini hisoblayman demak kislorodning massa ulushi o'ttiz butun qirq sakkiz foiz bo'lsa men uni ulushga o'tkazsam yuz foizga bo'lib yuboraman natijada nol butun o'ttiz qirq sakkiz kelib chiqadi va uni ikki ming bir yuzga ko'paytirib yuborsam ikki ming bir yuz grammga ko'paytirsam menda kislorodning massasi kelib chiqishi kerak nol butun o'ttiz qirq sakkiz ko'paytirilgan ikki ming bir yuz natijada menda olti yuz qirq gramm kislorod kelib chiqmoqda verguldan keyin nol sakkiz bo'lganligi sababli men uni yaxlitlab olti yuz qirq gramm deb olaman demak menda 640 yuz kislorod bor ekan ushbu gazlar aralashmasida kisloroddan 640 yuz bor mana ular mana kislorod molekulalari turli tomonga harakatlanib idish devorga urilish orqali qandaydir bosimni hosil qiladi albatta bu kislorodning portsal bosimi deyiladi va biz ushbu bosimni hisoblashdan oldin kislorod molekulalarining miqdorini topamiz bilamizki kislorod molekulasi ikkita kislorod atomidan iborat har bir kislorod atomining og'irligi o'n olti atom massa birligiga teng demak ikkini o'n oltiga ko'paytirib bi yuborsak bizda kislorodning molekulyar massasi kelib chiqadi kislorodning molekulyar massasi o'ttiz ikki atom massa birligiga teng ekan kislorodning molini hisoblashim uchun menga aynan mana shu son kerak bo'ladi demak har bir mol kislorod molekulalari o'ttiz ikki gram og'irlikka ega bo'lar ekan menda kislorodning massasi olti yuz qirq gramm bo'lmoqda demak ushbu nisbatni men olti yuz qirq grammga ko'paytirib yuborsam mana bu yerda gramm va sonlar qisqarib ketadi va natijada demak gramm ham qisqarib ketsa o'ttiz ikki va olti yuz qirq o'zaro yigirma nisbatda bo'ladi yigirmani birga ko'paytirib yuborsam menda yigirma mol kislorod kelib chiqmoqda demak gazlar aralashmasida menda yigirma mol kislorod bo'lgan ekan yuqoridagi jadvalga men mol degan tushunchani qo'shib qo'yaman demak modda miqdori n ya'ni mol kislorodning moli yigirma mol ekan mana bu idishda kislorod yigirma mol miqdorda bor ana endi navbat vodorod molekulalariga yetsin vodorod molekulalarining aralashmadagi massa ulushi ikki butun yuzdan sakson olti foiz keling vodorod molekulalarining ham massasini hisoblab olamiz biroz pastroqda vodorod molekulalarining massasini hisoblayman demak vodorodning massa ulushi yuqorida ko'rsatganimdek ikki dan 86% buni ulushga o'tkazish uchun men 2.86 ni 100 ga bo'lib yuboraman natijada menda 0.0286 kelib chiqadi nol butun nol ikki yuz sakson olti bu vodorod molekulalarining massa ulushi ushbu ulushni ikki ming bir yuz grammga ko'paytirib yuboraman ikki ming bir yuz grammga shunda aralashmadagi vodorodning chin massasi kelib chiqadi demak natijada nol butun nol ikki yuz sakson olti ko'paytirilgan ikki ming bir yuz javob oltmish gramm kelib chiqmoqda mana bu yerda verguldan keyin nol oltini men yaxlitlab oltmish gramm deb olaman oltmish gramm vodorod bor ekan mendagi gazlar aralashmasida keling vodorodning ham molini hisoblayman davriy jadvalda vodorod atomlarining massasi bir atom massa birligiga teng bitta vodorod molekulasida ikkita vodorod atomlari bo'lganligi sababli birni ikkiga ko'paytiraman menda vodorod molekulasining molekulyar massasi kelib chiqadi ikki atom massa birligi demak bundan xulosa qilamanki bir mol vodorod molekulalari ikki gramm massaga ega bo'lar ekan mendagi massa oltmish gramm mana bu yerda ko'rsatilgan demak ushbu nisbatni oltmish grammga ko'paytirib yuborsam bu yerda ham grammlar o'zaro qisqarib ketadi va oltmishni ikkiga bo'lsam o'ttiz o'ttizni birga ko'paytirsam menda o'ttiz mol kelib chiqadi demak gazlar aralashmasi tarkibida o'ttiz mol vodorod gazlari bor ekan yuqorida men yozib qo'yaman vodorodning moli o'ttiz mol bo'lgan bu yerda g'ayri tabiiy bitta jihat bor agar e'tibor bergan bo'lsangiz kislorodning mass ulushi vodorodning mass ulushidan anchagina katta lekin kislorodning mol miqdori vodorodnikidan kichik buning sababi kislorod juda og'irligida vodorod ikki atom massa birligiga ega kislorod esa o'ttiz ikki ya'ni kislorod vodorod molekulalaridan o'n olti marta og'ir shuning uchun ham uning mass o'lushi ko'p bo'lishiga qaramasdan miqdori vodorodning miqdoridan kamroq bo'ladi mana bu yerda ko'rsatilgan vodorod molekulalari kislorod molekulalaridan ko'proq va ular kislorod molekulalariga nisbatan kattaroq portsial bosim hosil qiladi chunki ular kislorodga nisbatan ko'proq idish devoriga to'qnashadi ana endi navbat so'nggi molekula azot molekulalariga yetmoqda uning gazlar aralashmasidagi massa ulushi 66.67% olti butun ekan demak azot molekulalarining ham massasini hisoblayman men azot molekulalarining massasini hisoblash uchun uning massa ulushini ya'ni 66.67% ni 100 ga bo'lib olaman natijada menda nol butun oltmish olti degan ulush kelib chiqadi va uni ko'paytirib yuboraman gazlar aralashmasining jami massasiga ya'ni 2100 ming gramga natijada menda azot molekulalarining chin massasi kelib chiqadi nol butun oltmish olti ko'paytirilgan ikki va massa menda 1400 ming gramm kelib chiqmoqda verguldan keyin 07 ni yaqillab olaman 1400 ming gramm azot molekulalari bor ekan bir ming to'rt yuz gram demak azot molekulalarining ham molini hisoblayman buning uchun azot molekulalarining molekulyar massasi kerak bo'ladi agar yodingizda bo'lsa bitta azot atomi o'n to'rt atom massa birligi kabi og'irlikka ega bo'ladi ikkita azot atomi demak yigirma sakkiz atom massa birligi bu azot molekulalarining molekulyar massasi hisoblanadi va bundan xulosa qilish mumkinki biroz pastroqqa tushaman bir mol azot molekulalari 28 sakkiz gram og'irlikka ega bo'ladi menda esa azot molekulalarining massasi 1400 ming 1400 yuz ga ko'paytirib yuborsam ushbu nisbatni bu yerda ham gramlar qisqarib ketadi natijada javob 1400 ni 28 ga yigirma bo'lsam menda 50 kelib chiqadi 50 ni 1 ga ko'paytirsam menda 50 mol azot kelib chiqmoqda demak gazlar aralashmasi tarkibida 50 mol azot molekulalari bor ekan yuqoridagi jadvalga ellik deb yozib qo'yaman azot molekulalarining soni hamma gazdan ham ko'proq ekan va ular nisbatan eng ko'p portsial bosimni hosil qiladi mana bunday to'qnashishlar tufayli azot molekulalari kisloroddan ham vodoroddan ham kattaroq portsial bosim hosil qilishga muvaffaq bo'ladi demak biz davom etamiz har bir gazning portsial bosimlarini hisoblash uchun biz dastlab jami molni hisoblab olaylik mana bu yerda yigirma o'ttiz ellik jami demak bizda yuz mol modda bor ekan yani. mana bu yerda jami yuz mol modda bor va gazlar idish devoriga urilayotganda bir biriga xalaqit bermaydi deb hisoblasak yuz mol modda uchun uh, ideal gaz tenglamasi orqali jami bosimni hisoblash mumkin demak men biroz pastroqdan jami bosim uchun ifodani yozaman mana bu yerda ideal gaz tenglamasi esingizda bo'lsa p ko'paytirilgan v teng n ko'paytirilgan rt va men agar umumiy bosimni hisoblamoqchi bo'lsam mana bu yerga men umumiy deb yozib qo'yaman umumiy bosimni hisoblamoqchi bo'lsam moddaning miqdorini ham umumiy olishim kerak demak umumiy bosimni hisoblash uchun formulani qayta keltirib chiqaraman p umumiy teng bo'ladi n umumiy ko'paytirilgan r er, t bo'lingan idishning hajmi va umumiy bosimni hisoblash uchun men barcha ma'lum parametrlarni o'z joyiga qo'yaman p umumiy barobar moddalarning mol miqdori yuqorida hisoblagan edik mana bu yerda men hisobladim yuz mol demak jami idishda yuz mol gaz moddasi bor demak yuz ko'paytirilgan rning er, o'lchov birligini moslab biroz keyinroq yozaman 100 ko'paytirilgan keling o'lchov birligini ham yozib qo'yay 100 mol ko'paytirilgan R ni biroz keyinroq va temperatura agar yodingizda bo'lsa 0 gradus selsiy edi mana bu yerda 0 gradus selsiyni men Kelvin ga aylantirib olsam 273 ni qo'shaman natijada 273 kelvin kelib chiqadi temperatura har doim ideal gaz tenglamasiga kelvinda qo'yilishi kerak demak mana bu yerda ikki yuz yetmish uch kelvin va idishning hajmi yodingizda bo'lsa to'rt metr kub edi mana bu yerda idishning hajmi to'rt metr kub deyilgan men ham pastga to'rt metr kub degan sonni yozib qo'yaman va r ning ana endi qiymatini mana bu yerga yozish kerak mos o'lchov birligida demak men hajmni metr kubda temperaturani kelvinda va molni mol o'lchov birliklarida oldim demak mana bu yerga men sakkiz butun o'ttiz bir qirq besh o'lchov birligi metr kub ko'paytirilgan paskal bo'lingan mol ko'paytiruv kelvin degan r ni maxsus o'lchov birliklarida de qo'yadigan bo'lsam bu yerda qisqarib ketadigan o'lchov birliklar bor mana bu mol bilan bu mol kelvin bilan mana bu kelvin pastdagi metr kub bilan yuqoridagi metr kub va javob bizda paskalda kelib chiqadi bu ayni muddo chunki bosim ham bizda paskalda o'lchangani ma'qul va mana bu nisbatni hisoblayman yuz ko'paytirilgan sakkiz butun o'ttiz bir qirq besh ko'paytirilgan ikki yuz yetmish uch va bo'lingan to'rt natijada ellik olti ming yetti yuz qirq olti verguldan keyingi sonni inobatga olmay yaxlitlab ketaman to'rt bo'lganligi sababli mana bu yerda olti qoladi ellik olti ming yetti yuz qirq olti paskal ellik olti ming yetti yuz qirq olti paskal bu juda ham katta son bo'lganligi sababli uni yaxlitlab yoki soddalashtirib kilo paskalga o'tkazish mumkin ming paskal bir kilopaskal bo'lganligi sababli mana bu sonni mingga bo'laman natijada menda ellik olti butun yetti yuz qirq olti kilopaskal kelib chiqmoqda agar yodingizda bo'lsa biroz pastroqqa tushaman bir yuz bir butun uch yuz yigirma besh kilo paskal bu bir atmosferani tashkil etar edi bir atmosfera bizning holatda bosim mana bunday bo'lganligi sababli ushbu bosimni mana bu nisbatga ko'paytirib yuboraman va bosim menda shunda atmosferaga o'tadi yanada ixchamroq son paydo bo'ladi demak mana bu yerdagi kilopaskallar qisqarib ketadi bir ko'paytirilgan ellik olti butun yetti yuz qirq olti bo'lingan bir yuz bir butun uch yuz yigirma besh natijada atmosferadagi bosim nol butun ellik olti kelib chiqmoqda keyingi sonlar nol nol bo'lganligi sababli men uni yaxlitlab nol butun ellik olti atmosfera deb atayman javob nol butun ellik olti atmosfera bo'lmoqda demak bu idishdagi umumiy bosimga teng gazlar aralashmasidan iborat idishimizdagi mana bu yerdagi umumiy bosim mana bu yerdagi umumiy bosim bizda nol butun ellik olti atmosferaga teng ekan bu bosim har bir molekulaning idish devoriga to'qnashishidan kelib chiqadi bu yerda vodorod ham azot ham kislorod ham bir xilda ishtirok etadi ana endi har bir gazning portsal bosimini hisoblaylik buning uchun har bir gazning mol ulushi bizga kerak bo'ladi massa ulushi emas aynan mol ulushi chunki 100 ta molekuladan 20 tasi kislorodga har 100 tadan 30 tasi vodorodga va har 100 tadan 50 tasi azotga to'g'ri kelmoqda va ularning mol ulushlari qanday bo'lsa hosil qilayotgan portsial bosimlari ham xuddi ana shunday bo'ladi kisloroddan boshlaydigan bo'lsa, kislorodning mol ulushi yigirma foiz har yuzta molekuladan yigirmatasi kislorod demak kislorodning portsial bosimini hisoblamoqchi bo'lsam men yigirma, kislarot. yigirma foizni yoki ulushga o'tkazsam nol ikkini ko'paytirib yuborishim kerak nol ellik olti atmosferaga nol ellik olti atmosferaga va ana shunda kislorodning portsial bosimi kelib chiqadi nol butun o'ndan ikki ko'paytirilgan nol butun yuzdan ellik olti natijada nol butun mingdan bir yuz o'n ikki kelib chiqmoqda nol bir yuz o'n ikki atmosfera bu kislorodning portsal bosimi ana endi vodorodga qaraydigan bo'lsak har yuzta molekuladan o'ttiztasi vodorod demak vodorod molekulalarining mo'l ulushi o'ttiz foiz uning portsal bosimini hisoblaymiz p ash ikki teng nol uch ya'ni o'ttiz foizni yuzga bo'lamiz ko'paytirilgan jami bizdagi bosim nol ellik olti atmosfera hamon va natijada kelib chiqadi nol butun o'ndan uch ko'paytirilgan nol butun yuzdan ellik olti javob nol butun bir yuz oltmish sakkiz nol butun atmosfera bu vodorod molekulalarning portsial bosimi va so'ngida azot molekulalarining portsial bosimini hisoblaymiz azot molekulalari har yuzta molekulaga ellikta to'g'ri kelmoqda demak ularning mol ulushi 50 foiz azot molekulalarining portsial bosimini hisoblasak 50 bo'lingan yuz ya'ni 0,5 besh ko'paytirilgan jami sistemadagi bosim nol atmosfera shunda azot molekularning portsial bosimi 0,5 butun o'ndan ko'paytirilgan nol barobar 0,28 atmosfera 0,28 atmosfera va mana bu uchta sonning yig'indisi jami nol ellik olti atmosferani berishi kerak bu dalton qonuni bo'yicha belgilangan edi demak mana bu uchta sonning yig'indisini hisoblaymiz mana bu uchta sonning yig'indisi nol butun bir yuz o'n ikki qo'shilgan nol butun bir yuz oltmish sakkiz va nihoyat qo'shilgan nol butun yigirma sakkiz natijada nol butun ellik olti atmosfera kelib chiqmoqda 0,56 atmosfera bu idishdagi jami bosim haqiqatdan ham dalton qonuni har yerda o'z kuchini ko'rsatar ekan biz masalaning boshida aytgan maqsadimizga erishdik ya'ni jami bosimni ham hisobladik har bir gazning portsal bosimlarini ham alohida alohida hisoblab chiqdik